O'zbekiston madaniy meros obyektlari va san'at obyektlarini tiklash bo'yicha ilmiy tadqiqot markazi hamda Madaniyat vazirligi huzuridagi madaniyatni rivojlantirish jamg'armasi delegatsiyasi Amerika Qo'shma Shtatlarida bo'lib, Metropoliten muzeyi tajribasini o'rganishdi. O'zbekiston vakillari uchun muzey rahbariyati, Nyu-York san'at universitetining konservatsiya markazi mutasaddilari ishtirokida uchrashuvlar tashkil etildi. Muzokaralar chog'ida tomonlar keng ko'lamli masalalar bo'yicha hamkorlik istiqbollarini muhokama qilishdi. Metropoliten dunyodagi eng katta muzeylardan biri. U har yili taxminan 7 million kishini qabul qiladi va asosan homiylar hamda donorlar tomonidan moliyalashtiriladi. Metropoliten san'at muzeyini 1870 yilda AQShning Nyu-York shahrida joylashgan bir guruh amerikalik ishbilarmon va san'at ixlosmandlari tashkil etgan. Uning fondida 2 milliondan ortiq eksponat mavjud. Muzeydagi noyob san'at asarlarini kerakli darajada saqlash uchun dunyoning 100dan ortiq yuqori malakali olimlari doimiy ravishda faoliyat yuritadi. Delegatsiyamiz vakillari tomonidan ushbu yirik muzey tajribasini o'rganishdan maqsad metropolitenda O'zbekiston san'at obyektlari ko'rgazmasini tashkil etish, saqlash sohasidagi ilg'or Amerika tajribasini o'rganish, mahalliy mutaxassislarning malakasini oshirishdan iborat. Tashrif davomida Metropoliten san'at muzeyi rahbariyati Nyu-York san'at universitetining konservatsiya markazida uchrashuvlar tashkil etildi. Muzokaralarda hamkorlik istiqbollari muhokama qilinib, Metropolitenda badiiy buyumlar ko'rgazmasini tashkil qilish, tadqiqot markazi faoliyatini yo'lga qo'yish, Madaniyat vazirligi tasarrufidagi madaniy meros hamda san'at obyektlarini tiklash masalalariga e'tibor qaratildi. Muzey direktori o'rinbosari Quincy Houghton yurtimizdagi madaniy merosni asrab-avaylash yo'lidagi sa'y-harakatlarni ijobiy baholab, 2025-2026 yillarda O'zbekiston haqidagi san'at obyektlari ko'rgazmasini tashkil etish bo'yicha ko'maklashishga tayyorligini ta'kidladi. Madaniyat vazirligi delegatsiyasi uchun metro 5 bo'limlari hamda ilmiy markazning barcha qo'riqxonalari bo'ylab sayohat tashkil etildi. Shuningdek, yurtdoshlarimiz qog'ozdagi san'at asarlarini, fotosuratlarni muzey kolleksiyasini saqlash, texnik tarixi, ularni tahlil hamda tadqiq qilish bo'limlari bilan ham tanishdi. Muzeyning san'at restavratsiyasi xizmati rahbarlari bilan bo'lgan uchrashuvda O'zbekiston va AQSh metropoliteni mutaxassislari o'rtasida doimiy aloqani o'rnatish, muzeyshunos olimlarni O'zbekistonga yuborish, Amerikada vakillarimiz uchun bepul amaliyotlar tashkil etish bo'yicha hamkorlik kelishuviga erishildi.